4 kun davomida ishtirokchilar unutilmas savollarni tarixga muhrlab finalga ham yetib kelishdi. Faqat gapda emas, amalda chaqqonligimni ko'rsataman deya bizga va'da bergan Dilbarxon sinovga tayyor holatda. Bugun hayajonli kun bo'lishi aniq. Ishtirokchimizga omad tilaymiz va bozorlik sari kuzatamiz. Men ismim Dilbar, yoshim 16-da. Toshkent shahri Chinozor tumanida yashayman. Yoshlikdan o'z tikuvchilik sohasiga qiziqqanman. Shuning uchun 9-chi sinfni bitirib, hozirda Chinozor 1-chi sinf kasb hunar maktabida tahsil olaman. Kollej a'lo baholarga bitirgandan so'ng tibbiyot yo'nalishida oliy ta'lim muassasasiga kirish niyatim bor, xudo xolisa. Kelajakdagi ayonli maqsadim yaxshi shifokor bo'lib, yurtimizga kerakli kadr bo'lib yetishish. Olov pazandi ko'rsatuviga qatnashishdan maqsad pazandalik bo'yicha o'zimni sinab ko'rish va yangi retseptlar o'rganish. O'zi hayoti juda ham pozitiv qizman, lekin vaziyatga qarab xarakterim o'zgarishi mumkin. Kimdir meni agar xafa qilib qo'ysa, vaqt o'tib ketishim mumkin. Assalomu alaykum. Olov pazandi ko'rsatuvi 62-chi mavsum final ishtirokchisiman. 15 daqiqa vaqt berildi. Shu daqiqa ichida bozorlik qilib, uyga borib taomlarni tayyorlaymiz. Bozor qilish boshladik. Birinchi bo'lib, shirinligimiz uchun meva olishdan boshlaymiz. Kivi olamiz. Salatimizga ko'katlar olamiz. Pomidor badri olamiz. Somsamizga margarin olamiz. Somsamizga un olamiz. Pomidor chi qani, kitobda shuriyazgina ko'p bo'lib qoldi ikkitasini. Ey, qanaqa ochlardi bu? Vay. Somsamizga margarin olamiz. Shirinligiga qaymoq. Ketdik. Endi salatga go'sht olamiz. File. Bo'ldi. Filin haberi. Endi shirinligimiz uchun quyultirilgan sut olamiz. Rahmat. Quyultirilgan sut oldik. Endi ananas. Endi ovqatlarimiz uchun har xil ziravorlar olamiz. Endi salatimiz uchun qo'ziqorin olamiz. Shirinligimiz uchun ananas tayyor to'ralgan. Bitta narsa esimdan chiqib qolibdi, shuni olib kelamiz endi. Endi bo'lgan salat, ko'plash tuxum. Tuxum. Bo'ldi. Sovuq. Qo'shqon oldik, bo'ldi. Rostdan tamomladingizmi? Voy, to'xting. Meva olmadik. Yürü yürü ketti ketti. Yürü. Yo bo'ldi ekan. Bo'ldi. Meva olmaymiz. Yetadi. Bo'ldi endi. Mana bozor e'lon qilib oldik. Ro'yxatdagi hamma narsani oldim. Faqat bitta qiyma bu yerda bo'lmagani uchun do'konni olamiz. Bozorni necha daqiqada tamomladim? 8 daqiqada tamomladingiz. 8? Voy, bozorligimizni 8 daqiqada qilib oldik. Hammadan birinchi qilib olmanku. Bo'ldi, ketdik. Endi uyga borib shirindan shirin taomlarni tayyorlab mehmonlarni lol qoldiramiz. Bizim mehmonlarimiz uchun piyola gol choylarini xarid qilamiz. Odatda bozorlik nadamli qiladilar.
Bugungi bozorligimiz qiyinchilik tug'dirmadi. Osonlikcha tez-tez olib uyga keldik. Borgan do'konimizda qiyma yo'q ekan, shu sababdan qiymani boshqa do'kondan oldik. Mana bozorliklarimiz qipga bo'ldi. Endi qizlar kelguncha taomlarimizni birin-ketirlikda tayyorlash boshlaymiz. Birinchi bo'lib, turkcha somsamizni xamirini qilib qo'yishdan boshlaymiz. Somsamiz uchun bizga 150 g un kerak bo'ladi. Unni idishga soldim. 200 g sariyog' kerak bo'ladi. Sariyog'imizni qirg'ichdan chiqarib olamiz birinchi. Ana endi un bilan sariyog'imizni qo'la olamiz. Mana sariyog'imizni un bilan qo'lab oldik. Endi ikkalasini birgalikda qorishtiramiz. Mana sariyog'imiz bilan unimizni qo'lab oldik. Endi buni ichiga qabartma solib, ketidan smetanamizni solamiz. Va ketidan smetana solib, yumshoq xamir qilamiz. Mana smetanamizni soldik. Endi buni yumshoq xamir holatiga keltiramiz. Qoshiqdan qorishtirish noqulay bo'lganligi uchun qo'limni yaxshilab yuvib, endi qo'limizni aralashtirishda davom etamiz. Mana xamirlarimiz yaxshilab qilib oldik. Endi buni tindirishga olib qo'yamiz. Men o'rtalarim, hamma. Men hech qanaqa uyda ish qilmaydi. Erkak to'y qizdi bo'lishadi, lekin uydagi hamma ishlarni o'zim qilaman. Xamirimiz tindiguncha shirinligimiz boshlab olamiz. Shirinligimiz issiq kunlarga mos, kamali shirinligi. Birinchi ishib mevalarni to'g'rab olishdan boshlaymiz. Bu shirinlik uchun tabiiyligiga qarab mevalarni o'zgartirsanglar ham bo'ladi. Mevalarni to'g'rab oldik. Endi mevalarni birin-ketirlikda idishga joylab olamiz. Birinchi bo'lib idishimizga kivin terib olamiz. Chetlariga shirinligimiz ag'darilganida kivinning chiroyli ko'rinishi uchun
İdişlerimizdeki kivini taklif aldı. Şimdi marinadan koyup çıkalımız. Malinadan idishimizni kesib oldik. Endi malinaning ustidan ananas qo'yib chiqamiz. Men bilan idishlarimiz kesib bo'ldi. Endi krem qilishga o'tamiz. Kremimiz uchun bizga 400 gram qaymoq, 400 gram quyultirilgan sut, 400 gram tvorogli pishloq solamiz. Mana uchala masalalarni ham solib oldik. Endi bular ozgina turguncha biz jelatinimizni tayyorlab olamiz. Stakanimizga suvlarni solib oldik. Endi muzdek suvimizga 40 gram jelatinimizni aralashtirib olamiz. Suvimizga jelatinimizni solib oldik. Endi bu qotgunicha 20 daqiqa muzlatkichga olib qo'yamiz. Vaqtdan unumli foydalangan holatda jelatinimiz qotgunicha biz salat mahsulotlarini to'rab turamiz. Birinchi ish bodringdan boshlaymiz. Bodringlarimizni pare qilib to'rib olib, endi hammasini bir shaklda, somoncha shaklida to'raymiz. Bodringimizni to'g'rab idishimizga solib oldik. Endi dudlangan go'shtni ham shunaqa somoncha shaklida to'rab olamiz. Dudlangan go'shtimizni somoncha shaklida to'rib oldik. Endi tovuq go'shtimizni ham qaynatib pishirilgan, buni ham somoncha shaklida to'rib olamiz. Endi bu salatimizga qo'zi qorinimizni ham to'rib olamiz. Endi ko'k piyozlarimizni ham to'rib olamiz. Ko'k piyozlarimizni ortiqcha joylarini olib tashlab, ortiqcha joylardan tozalab, yirik-yirik shaklda to'raymiz. Bu
ko'kpiyozlarimiz ham to'rab oldik. Endi buni idishimizga solamiz. Endi ko'katlarimizdan salat bargini ham to'rab olamiz. Buni ham ortiqcha joylardan tozalab mana salatimiz tayyor. Qizli kelishidan oldin salatimizga o'simli yog'i solib, aralashtirib, dasturxonga tortamiz. Hozircha salatimizdan chekiga olib qo'yamiz. Shirinligimizni jelatini qotdi. Endi krem qilib olamiz. Kremimiz tayyor bo'ldi. Endi jelatinimizni muzlatkichda muzlatib, qotirib, qotganidan keyin yana eritib, kremimizga qo'shib olamiz. Azgina-azginadan mikser qilamiz qo'shib. Kremimiz tayyor. Kremimiz tayyor. Endi bu kremimizni idishlarimizga solamiz. Sertlarimiz o'rtasiga ananas bilan malinani qo'yib chiqamiz. Mana desertimiz idishlarimizga savoldik. Qolgan mahsulotlarni ham xuddi shu tarzda taxlab chiqamiz. Shirinligimiz tayyor bo'ldi. Endi shirinligimiz muzlatkichda qotish kerak. Qotgunicha muzlatkichga olib qo'yamiz. Shirinligimiz muzlatkichda qotgunicha biz somsamizni masalligini to'rayib turamiz. Ishni tovu filesini to'rashdan boshlaymiz. Endi piyozni to'rburchak shaklida to'rib olamiz. Pomidorlarimizni to'rburchak shaklida to'rib olamiz. Pomidorimizni ham to'rburchak shaklida to'rib oldik. Endi buni xamir tugayotganimizda ishlatamiz, ungacha boshqa idishga olib qo'yamiz. Endi pishlog'imizni qirg'ichdan chiqarib olamiz. Qirg'ichdan chiqarib oldik. Endi somsamizni xamirini yoyishga o'tamiz. Tingan xamirimizni endi ozgina ishlov berib yoyib olamiz. Bo'lakligi bo'lib,
hamurlarımızı tayyorlab oldik. Endi hamurlarımızı yupqa qilib yoyib, tugib olamiz. Endi tabga ko'rib, masalliqlarimiz ichiga tuz va ziravorlarni solamiz. Mana listimizga maxsus qog'oz solib, somsalarimizga tuxum surib, sedana sepib bezatib oldik. Endi bularni 180 darajaga 30 daqiqaga mikroto'lqinli pechimizga qo'yib pishirib olamiz. Va nihoyat asosiy taomimizga ham navbat keldi. Asosiy taomimiz boshlashdan oldin piyozimizni qirg'ichdan chiqarib olamiz. Piyozni qirg'ichdan chiqarib bo'ldik. Endi sarimsoq piyozlarimizni ham qirg'ichimizni kichkina tishlardan o'tkazib olamiz. Mana piyozimiz bilan sarimsoq piyozimizni qirg'ichdan o'tkazib oldik. Endi bunga qiymani solamiz. Qancha qiyma solasiz endi? Qiymamiz 600 gram. Tabga ko'ra tuz va ziravorlarni qo'shib olamiz. Asosiy taomimizni pilida pishirganimiz uchun pilalarimizni yog'lab olamiz. Piyolalarimizni yog'lab oldik. Endi ko'k piyozimizni to'g'rab olamiz. Tuxumimizga ko'k piyozimizni solib, quyuq holatiga keltirib olamiz. Bunga tabiiy ko'ra tuz va ziravorlar solamiz. Endi piyolalarimizga qiymalarni solib, bir xilda shakl berib olamiz. Piyolalarimizga qiymalarni joylab oldik. Endi bularning ichiga pomidor, pishloq va quymog'imizni joylab olamiz. Piyolalarimizga masalliqlarni solib oldik. Endi oxirgisi quymoqni ham solib olamiz. Mana asosiy taomimiz tayyor bo'ldi. Endi bularni mikroto'lqinli pechga 180 darajada 45 daqiqaga yuboramiz. Mana oshxonadagi ishlarimni ham yakunladim. Endi qizlarni kutib olishga tayyorlanaman. E'tiboring, necha daqiqada tugatdim? 2 soat u 20 daqiqada tamomladingiz. Demak, ulgurimman. Xursandmisiz? Voy, juda xursandman. Qaysi taomni tayyorlashda qiynaldingiz?
Hiç qaysi taom tayyorlashda qiynalmadim. Azgina hayajonlandim faqat. Oshxonada ishlash qiyin ekanmi? Yo'q, qiyin emas, odatiy holat. Lekin kameralar qarshisida ishlash azgina noqulaylik tug'dirdi. Oshxonada asosan ovqatni o'zim qilaman. Bugungi taomlarning hammasini o'zim qildim. Faqat azgina hayajonlanganim berilgan vaqtdan azgina o'tib ketaman deb o'ylagan edim. Lekin uddaladim. Mehmonlarimiz uchun xushbo'y piyola go'r choylaridan damladik. Endi olib kiramiz. Qidiraverib umrim yo'lda o'tar ekan-da, a. Voy, qaysi biri ekan bularning uyini? Telefon qilib ko'ringchi, qatti ekan buni uyi. Alo? Voy, kutib olmaysizmi? Ko'chada qidirib yuraman sizni. Voy, butalog'im, dondiqcham. Bo'la qoling. Voy, Mariyampa topib kelibsiz-ku. Voy, tobaya. Endi ko'rib qoldim. Sevimli mashinasi ham turgan ekan-ku. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Uylashotmi? Shot. Boshlaydi. Kuchugingiz yo'mish qilib? Yo'q, kuchu yo'q. Kiravering. Yuring. Voy, qamasini tayyorladingizmi? Qamasini tayyorladim. Qo'lingiz yonib kuyib ketmadimi siz ishqilib? Yo'q, hech nima qilmadim. Hamma narsangiz hozir va hozir. Kiring. Bu man kiraman. Siz bor bemalol tayyorgarligingizni ko'ravering, xo'pmi? Ha, kech qolmasdan bugun bilasiz finali. Ha, tez o'zingizni bugun bir ko'rsatingchi. 4 kun, 5 kun qonim mechdingiz. Bora qoling. Azizlar, assalomu alaykum hammangizga. Yana bir bora biz bugun Sevimli telekanalda Olov pazanda reality shousining oxirgi final kuniga yetib keldik va bizda bugun hayajonli kun. Nega? Chunki hafta davomida qizlar bal berishda juda ham bir nima deydi qiziqarli holatlar bo'ldi. Nohaqliklar ham bo'ldi, nohaqsizliklar ham bo'ldi va menda bugun hayajonli kun. Demak, bizda bugun Olov pazanda reality shousining 62-chi mavsumini final kuni. Qani ketdik. Hormanglar qizlar, hormanglar. Assalomu alaykum. Voy, va alaykum assalom. Ko'rinishingiz ajoyib, g'aroyib go'zallikda sizlar bugun finalda-ya. O'zingizga ham ko'rinishingiz zo'r. Rahmat. Yaxshi keldinglarmi? Yaxshi, rahmat. Kayfiyatlaringizlar? Yaxshi. Juda ham yaxshi, hayajon. Yo'q. Hayajon yo'qmi? Nega bugun final-ku? Balkim siz yutarsiz. Balkim siz. Hayajon bor. Bormi? Bor. Ay, Dinozning hayajonim yo'q demi? Ne kamchiliksizlar? Kim kam? Sarvinoz opa. Sarvinoz, gaplashdinglarmi? Qo'llari yaxshi ekanmi? Yaxshi. Kiyotgan ekanmi? Yo'lda ekan. Yo'lda ekanlar? Kech qoptilar. Ha, mayli. Bo'lmasa boshlaymizmi? Chaqiramizmi? Boshlaymiz. Go'zalim, bursildog'im, kela qoling, o'zim o'rgilay sizdan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizlar yaxshi topib keldinglarmi, qizlar? O'zingiz charchab qolmadingizmi? Yo'q. Hammasi joyida. Joyida. Hayajoningiz bormi? Yuvashi yo'q. Bor, nazgin. Qiynalmadingiz taom tayyorlashga? Yo'q. Kim qarashdi? Hech kim qarashmadi. Kim qarashmadimi? Juda ham yaxshi. Bozorlar qoyilatdi. Qoyilatdim. Necha minut? 8 daqiqada bo'ldim. Bu 8 daqiqada qoyilatsizmi? Yashang. Necha pulni boshlaydingiz? 359 ming. 359 ming. Juda ham yaxshi. 4 taomimiz tayyor. Tayyor. Necha soat ketdi? 2 soat u 20 daqiqa ketdi. Yaxshi, siz borib bo'lmasa bemalol soatga tayyorgarlingizni ko'ring. Buga joyimni boshqasiga qo'ydiraman. Ha, bo'pti, boring. Mayli qizlar, yaxshi o'tiringlar. Bo'lib ketmang, hamma o'tirmanglar bu yerda, to'lqon yeb. Ha. Xo'sh, bugun choyni sizga uzataman, o'zim o'rgilay. Oling. Qani go'zalim, bir choydan quyinchi. Qizlar,
çaydan içiyle, piyalı gol çaylarla nasip keyfiyatımızı kotaramız. Hoş geldin, yakışı oturup silahımı, ha? Rahmat, yakışı hiç koymazsan vakti de yapıp geliriz. Oh, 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 bu doğru alışları ne devattı mı ne doğru alışları? Vere kalayım. Bu hazır ki, yaz mavsumu gemaz. Aa? Mayonez koşulmuydu. Hmm. İşte kebap salat. Namı var mı? Namı barf salat. Ne mi? Barf. Barf? Ha. Barf salat yani. O'zingiz to'radingizmi buni? Ha, o'zim to'radim. Shunaqa bir xil qilib to'ra oldingizmi o'zingiz? Ha, voy. Hoy, ko'raman, qarang lekin. Mana qarang, bu Sarnozxon soatlarni tashlab ketgan xonmi? U soz kesil mana ekan yeb qo'yli. Qizlar shu yerga qo'yib qo'yinglar, hozir kelarlar baba. Siz borib, keyingi taomingizni tayyorgarlik ko'ring, biz yeb sizga baho beramiz. Olinglar, osh bo'lsin. Rahmat. Qizlar, yoqimli ishtaha olinglar. Salatdan ko'nglim to'ldi. Salat yeb ko'rdim, mazasi yaxshi edi. Bahona qizlar berishadi endi. Salat menga yoqdi. Tuzlarini ta'mi me'yorida, chiroyli bezatib olib kirdilar. Salat haqida fikrim, ta'mlari, tuzi hammasi joyida edi, lekin ko'katlari ancha oldin solib aralashtirib qo'yganmilar, o'lib qolgandi, ya'ni ezilib ketgandi. Shu kamchilik. Ancha oldin aralashtirganlar menimcha. Salatlar menga juda ham yoqdi. Boyaga tuzi kamligini o'sha joyda to'ldirib ketdilar. Menga bu juda ham yoqdi. Qolgan hammasi joyida. Salatimiz yeb olaylik deb aytdim. Azizlar biz shoshayotgan ekanmiz. Navbatni men ikkinchi taomga beraman. Olib kela qani somsangizni. Voy dod. Nima balo? Tezsiz yedirib. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Yo'q, bugun final. Tezroq taqdirlash marosimini o'tkazinglar deyapman. Voy o'zim o'rgilaysizdan. Ey, o'zim o'rgilayman. Tarelkalarni yig'ishtirib ham omadingiz turursizmi shu yerda yoki yonimda? Olib ketaman. Olib ketasizmi mana keling men sizga o'zim yordamlasha qolay mana oling. Qizlar tez-tez yirkamiz, tez-tez ketar ekanmiz shu yerda. Manimcha qaynoq yiladi va sizda to'g'rimi? Haydamayapsiz-ku, to'g'rimi? Çünkü o'zim bir xil xonadonga borganimda sovuq kirdi-da, o'zim tanqid qilib kelgan edim. O'shaning uchun er qizlar menikidan ham kamchilik topishmasin deb o'zim qaynoq-qaynoq kirganman. Yashang, mana anaqa qilinglar, bitta har doim xonalar och yuradigan qizim bor-da, hozir kelarlar o'shalar. Bo'ldi, biz hozir tez-tez yeb tashing, siz tez-tez uchinchi taomni tayyorlab ko'raveraylik, xo'pmi? Olinglar, osh bo'lsin. Qizlar, qaynoq deyotgansizlar, tepadan buyruq keldi, olinglar osh bo'lsin. Yoqimli ishtaha. Dunojon, nima bo'ldi sizda? Ne unaqa gapirishgani qiynalib qolasiz? Yo'q, yaxshi. Yaxshimi? O'zim o'rgilay, olinglar. Qo'l deb tashuramiz. Qo'l deyish kerak buni, adashmasam. Haqiqatan qaynoq. Piyoda go'choylar bilan chira yaxshi ketadi bu bilan. Somsadan ham ko'nglim to'ldi. Somsani yeb ko'rdim. Kamchiligi yo'q edi. Qolganini qizlar bilishar edi. Turkcha somsa ham menga yoqdi. Kamchiliklari yo'q, tuzlari ham joyida. Xamirlari ham kumur-kumur bo'lib pishgan. Kamchiligi yo'q, menga yoqdi. Turkcha somsalar zo'r chiqibdi. Ko'rinishlari ham hammasi joyida. Kamchiligi yo'q. Turkcha somsalari xamiri juda ham zo'r. Menga yoqdi. Retseptlarni o'zlaridan olaman. Qiymalari ham yaxshi me'yorda pishibdi. Menga yoqdi. Kamchilik yo'q. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Oho. Ay bu. Ovqatlar yaxshimi? Degandek juda ham mazali. Kamchilik yo'q. Hozircha yo'q kamchilik. Bering o'zim yordamlashing sizga men. Olinglar qizlar. Nima bu taomimizning nomi? Noodatiy piyolada pishirilgan qiyma. Noodatiy piyolada pishirilgan qiyma. Ko'rinishi juda ham chiroyli ishtaha ochar bo'pti. Mana, ber qatlarini. Qo'yib qo'yinglar. Men bilaman-ku, hozir hammasi kelib to'polon qiladi, nima qotib qo'ymadingiz deb. Buni piyolada pishirdingiz, shunaqami? Juda ham yaxshi. Biz buni yeb mazasiga baho bergunimizcha pishirilgisi tayyormi? Tayyor.
Hop, urush bermang. Mana panizda tayyorib turibdimi? Bo'ldi, olib yeshing deb turibdi yig'inimizcha. Hopmi, o'zim o'rgilay sizdan. Tezroq yeng, sovib qolmasin. Men ham kelib o'tiraman keyin. Hop. Olinglar. Yaxshi o'tiringlar. Bugun qanaqa qilib yeganim chaynab ulgurmayman mana bugun-a qizlar. Olinglar, osh bo'lsin. Yoqimli ishtaha. Tez-tez yirkansizlar, chaynamasdan luq-luq yutib yuboringlar, hopmi? Vay vay vay, utanıp sızı mı bu? Azizlerim, bu mavsumda ben şunaki acay bir-birden çıralı, nadeti, mazali tamamlaydım. Doğuş ne etsem ben? Ebile Şamiydi, 16 yaşar kızların kolundan ne mekeledi bu öyle geniydim. Aynısı şu dondukçana. Bir-birden çıralı, nadeti, mazali tamamları. Doğru mu kızla koşulasın fikrimge? Yaktı mı sizge? Şu oğaziz çıkmıyor kalsa korkamandı sizden de. Yoktu, rahmet. Maşla kutura size şu yoktu, Meryem pa. Numa kıdırasın içide ha? Kıdırasın, yok. Özüm oraya geliyiz sizden. Olayla. Asazi dağımın yoktu. Aslında nadatik olup pişken. Kamçılık yok. Tartılışlarken yap yok. Asazi dağım yani piyolali kıyma yoktu. Kornuşları, vizatlışlar hamas joyda. Tuzları fakat kıymasını kisal balantrağıdı. Tuxumun iki joyda. İki avına kuş begendi. Balatligi bilinmayapti. Piyolada pishgan asosiy taomlar menga juda ham yoqdi. Tuzlari joyida. Nomi past yeyishim sababi u menga sho'rlik qildi ozgina. Bu balki ta'sir qilmaydi. Piyolada noodatiy qiyma. Bu taomni birinchi marta tayyorladim. Jarayon oson bo'ldi. Tez tayyorladim. Boshqalarga ham tayyorlab ko'rishni tavsiya qilaman. Mazasi juda ham zo'r, og'zingizda qoladi. O'zim yeb ko'rdim. Menga yoqdi. Bizdan shoshayotgan qizimiz qanilar? Oy do'ndiqcham. Kela qoling. Labbi. Voy bu. Qoyil, lekin rostdan o'zingiz pishirdingiz buni? Hammasini o'zim pishirdim. Ko'rasizlarmi buni? Olinglar. Kamali shirinligi. Men to'g'risini aytadigan bo'lsam, men bu qizni umuman eblolmaydi. Oshxonani yo'qorsa kerak deb o'ylagan edim. To'g'risini ayting. Uyda ovqat qilasizmi yo'qmi? Hamma ovqatni o'zim qilaman. Bitta qizman-ku. A, o'zi oyizlar sizga oshxonani topshirganlar, shunaqami? Hamma ovqatlarni qilasiz. Hamma ovqatni o'zim qilaman. Xamirlarni yoyasiz, chuchvaralarni tugaysiz. Qila olaman. Qoyil, men sizni eblolmaysiz bo'ladim, xafa bo'lmang yana gapimdan. Ko'pchilik o'zi shunaqa deb o'ylaydi. O'zingiz ko'rdingiz shunaqa deb xonim. Ko'rinish aldamchi bo'ladi-da. Bilmanman-da, qarang, nuqtadan bilaman endi men. Juda ham yaxshi. Xo'p, shirligimizning nomi. Shirligimiz nomi Kamalay shirligi. Nomiga mos bo'pti, rang-barang ishtaha ochar. Aynan issiq kunlarda yeyiladigan shirinli. To'g'ri aytaman, qoyil qoldirdingiz mana. Qoshuvlarimizni olsam maylimi? Oho, mahallaga olib keldingizmi qoshuvni deyman-a? Mayli, oling, to'xtaylar, kerakligini olib qolinglar bizga. Mana bitta. Men do'ndiqchamni ham olib qo'ying, hozir kelib och kelarlar hozir, bilaman men ularni. Bo'ldi, mana qolganlar. O'zingiz shirinlik olib keldingizmi? Tayladingizmi o'zingiz bog'mi? Bor. Juda ham yaxshi. Olib keling, yonimizdan joy oling. Hozir olib kelam. Xo'p, yurib oqib yuvib ketsam kerak shu o'tirishda bor-ku. Olinglar qizlar, yoqimli ishtaha. Shu muzdek shirinlikni yesam balkim-a? Qizlar yoqimli ishtaha, olinglar. Oh, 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 bu shirinlik yoniga sarvinozi qo'shuvlardan bo'lganda-da, o'sha yo'linglar bilmayapti-da. Bu shirinlikchi biladinglar. Og'zingdan chiqarmasdan maydalab, mashnaq mazza qilgan shirinlik bo'pti, bildinglar? Zo'r chiqdi. Kamalik shirinligi menga yoqdi, ko'rinishlari ham chiroyli, noodatiy shirinlik bo'pti. Shirinliklar yoqdi, zo'r chiqdi, ya'ni hozirgi mavsumga mos zo'r shirinlik bo'pti, menga yoqdi. Kamalak shirinligi menga juda ham yoqdi. Kamalakka o'xshab rang-barang pishirganlar menga juda ham yoqdi. Noodatiy tarzda tayyorlabdilar. Vaqtim asosiy qismini mana shu shirinlik oldi. Lekin ketgan vaqtimga achinmadim. Rosa zo'r chiqdi shirinligim. Ko'rinishlari gap yo'q. Shirin yeb ko'rdim. Noodatiy zo'r chiqibdi. Taomlaringiz bir-biridan ajoyib va shirinligingiz menga ham juda ham yoqdi. Bugungi mehmondorchilik uchun, shunaqa shirin taomlar uchun sizga kattakon rahmat. Men to'g'risi azizlar kutmagan edim qizlar. Bu qiz rostdan ham oyog'ini osmondan qiladi oshxonani degan edim, lekin kelishim bilan oshxonaga kirdim, oshxona top-toza. Taomlar keladigan bo'lsa, men bu darajada sizni kutmagan edim. Rahmat kattakon mehmondorchilik uchun. Va azizlar, voy, ana Sarnoz xonam kelib qoldi. Oy Sarnoz, keldingizmi? Kelis o'tib turing, mana shuna gapimni tugatib olay xonmi? Yaxshi ham keldingiz. Bo'lmasa 10 bal shunda bu yoqqa o'tib ketardi. O'zim o'rgilay, keling o'tirib turing. Azizlar,
Ko'rib turganingizdek, bizda hayajonli daqiqalar yetib keldi va sevimlidan uzoqlashmang. Dasturimiz davomida final kim g'olib bo'lganini bilib olamiz. Qani ketdik. Men kech keldingiz. Opa, o'qishda edim, ham juda uzoq ekanman, yaqinroq. Bitta siz ishingiz bor, qolganlar bekorcha bo'ldi. Tez-tez ovqatlaringizni hammasini olib qo'ydim, bilsangiz bilarsiz. Tez-tez yeysiz, shu yerda o'zi tez baho qo'yib tashlaymiz, chunki bugun final. Davay, oling, boshlang, salatdan boshlang. Tez-tez qotdi-qotdi, boshqa payt tiqib tashlaysiz-ku. Opa, yo'ldan kelyapman, nafasim rostlamayapti. Voy, tez-tez. Hop. Hech qaysi qizga buni olib qo'ymadim, kech qolaladi. Davom etib keturar ekan, lekin 4 ta qotni ham olib qo'ydim. Azizlar, Sarnozxon kech kelganlarga qaramasdan ularga taomlarni yedirib, ballarini olamiz, chunki bugun final, qolgan qizlarga nisbatan nohaqlik bo'lmasin. Yeb bo'ldingizmi? Hammasini yeyish shart emas. Xo'sh, salatga nechchi? Yo'q, yaxshi, yoqdi menga. Nimasi yoqdi? Kamchilik chiqmagan, kamchilik yo'q-a? Yo'q, yaxshi. Juda ham yaxshi. Ye ikkinchi taomni. Qo'lda yesizchi, voy bu, olib sotayin bo'lib vilka deyishingizni qarang. Qo'lda yebdi shin. Anda siz butun qizlik kutib, butun xalq kutyapsiz. Tezroq Sarnoz yesa, final tezroq ko'rsak kim yutganini bilsaydik deb. Ha, sovuqligiga ahamiyat bermaysiz. Chunki taomlar hammasi nafaqat issiq, qaynoqirdo taomlar. A kech kelganingiz uchun sovuq yeyapsiz. Xo'p, somsaga. Yaxshi. Xamir yaxshi, ozgina tuzi pastroq mana. Sizga tuzi pastroq keldi. Bizaga tuzi somsa, tuzi me'yorda keldi. Ya'ni shuncha ishtirokchidan bitta siz aytdingiz, tuzi pastroq deb. O'zini o'rmaysizmi? O'zini o'rmaysiz? Yo'q, unda qabul qilmaymiz, chunki bizga normada keldi. Oling ikkinchisini. Shuni shuni. Shuni qiymasi bilan, tuxumlar bilan yaxshilab ishingizni so'rardik, chunki bizaga ko'pchiligi tuzi me'yorda keldi, kimlagadir sho'r keldi, kimdir aytadi tuxum bilan qo'shsa yaxshi dedi, kimdir aytadi qiymasi bilan deyapti. Bu ustidagi tuxum. Ustidagi tuxum. Bu piyolada pishgan noodatiy taom ekan. Piyolada? Piyolada. Qanaqa qilib? Buni o'zi tegi pishirishlarsa qiyin-da. Men yeb ko'rganman, piyolada hamma ham pishira olmaydi uddalab. Pishmay qoladi ko'pincha ko'pchilikniki, lekin bularniki hammasi me'yorida, ranglari sap sariq bo'lib, juda ham chiroyli pishibdi. Masalasiga menga juda ham yoqdi. Yo, yaxshi. Yoqdimi? Tuzlari joyida. Yaxshi. Juda ham yaxshi. Navbat shirinligi yeb qoling, sarmos. Butun xalq kutyapti. Kech kelganingiz uchun chay etmasdan yutaman. Hafta davomida yeb qo'ydingiz-ku mana ovqatlarimni. Ye yana endi. Bu nima? Shirinlik juda ham ajoyib, sarmos. Uyaldim, o'z uyimga olib ketardim, bering. Juda ham mazali, mazza qilib yeb oldik biz. Orada ovozingiz chiqsin, bukib qolasiz deb o'ylayapman, ovozingiz chiqmayotganiga. Mazali. Navdatiy. Mazali. Me'daga tegmaydigan asosiysiz. Bildingizmi, me'daga umuman tegmadi, chunki men kamdan kam shirinlikni oxirgacha yerdim. Me'daga tegmaydigan shirinlik. Ananaslar ham bor ekan, adashmasam. Mevalarga boy, mustahkam, me'daga tegmaydigan shirinlik bo'libdi. Xo'p, shirinligi? Yaxshi, kamchiligi yo'q. Kamchilik yo'q. Men bugun Dilbarxonga 10 balli baholash sistemasida 10 ball beraman. Taomlarda kamchilik ko'rmadim. Menga yoqdi. Hammasi zo'r. 10 balli baholash sistemasida 10 ball qo'yaman. Chunki taomlarda kamchilik yo'q, menga yoqdi hammasi. Bugungi mehmondorchilik uchun Dilbarxonga alohida minnatdorchilik bildiraman. 10 balli baholash sistemasida Dilbarxonga 9 ball qo'yaman. Sababi salatlardagi ko'katlarning ezilganligi va qiymasining ozgina sho'rroq bo'lganligi uchun 9 ball qo'yaman. Bugungi mehmondorchilik zo'r bo'ldi. Dilbarxonga rahmat. 10 balli baholash sistemasida men Dilbarga 10 ball beraman. Birinchi salatlardagi kamchiligi to'g'rilab ketdilar. Qolgan joylarda kamchiligi yo'q. Shuning uchun men Dilbarga 10 ball qo'shishga qaror qildim. Bugungi mehmondorchilik uchun Dilbarga kattakon rahmat. Umumiy baholash sistemasida 8 ball qo'yaman. Sababi asosiy taomimni ko'rinishidan ko'nglim to'lmadi. Azizlar, bizda hayajonli daqiqalar yetib keldi va biz oxirida finalga yetib keldik. To'g'risini aytadigan bo'lsam, men g'olibni bilaman, azizlar. Xo'sh, xo'sh qizlar. Sizlar past qiynayma, past kutasizlarmi? Hayajoningizlar bor? To'xtanglar, past kutinglar, past turing shundoq. Bir past qiynalinglar. Mayli, sizlarni kuttirib qiynamayman qizlar, hayajoningiz yana oshmasin, lekin hozir g'olibni e'lon qilganimdan so'ng hech kim xafa bo'lish yo'q. Chunki balni siz bergansiz, bu sizning tanlovingiz. Muhimi yutish emas, ishtirok. To'g'rimi?
Ben sizler bilen bir hafta davomida juda ham mazza qildim. Men to'g'risini aytadigan bo'lsam, har ko'rsatuvda aytibman. Bu qiz hech narsani eblamaydi, yutqizasiz, yutqizib qo'ysa kerak. O'lsin bir hafta davomida kuygan ovqat yesam kerak deb o'ylagan edim, lekin hammalarga kattakon rahmat. Bir hafta davomida juda ham sarguzashtlarga boy bo'ldi. Aytgandek, kimdir oshxonani yoqib yubordi, kimdir qo'lini kuydirdi, kimdir kichkina bo'lishiga qaramasdan hamma yoni qoyillatdi. Sizlar bilan tanishganimdan juda ham xursandman qizlar. Sizam xursandsiz. Yozib kutamiz yana. Xatturoq gapirgan bo'lsam, xafa qilgan bo'lsam, kechiringlar mana. Yo'q. Xo'p, azizlar, hafta davomida ko'rdingiz. Barcha qizlarimiz bir-biridan pazanda, bir-biridan chaqqon va sizlarni ham qiynamagan holda bugungi g'olibimiz mening dumbog'im Dilbar. Tabriklayman. Mana shu vaulder sizga go'zalim. Men to'g'ri aytsam, sizni kutmagan edim. Men ham o'zimdan kutmagan edim, lekin. Xo'p, xo'p sizga. Taom tayyorlayotganlarda ham men yutaman, men yutishim kerak deb shijoatlari bor edi va tabriklayman, yutdingiz. Qolgan qizlar sizlarni ham tabriklayman, hammalarni. Tushkunlikka tushmaymiz, kayfiyatni ko'taramiz, chunki hammalarga Olov pazanda reality show'sidan sovg'alar bor. Hammangiz munosib ishtirok etdingiz va hammalarni yana bir bor tabriklayman. Muhimi Shukrlar. Juda ham yaxshi. Azizlar, hozircha esa biz sizlar bilan xayrlashamiz. Hafta davomi juda ham qiziqarli va ajoyib o'tdi. Bu qiz hamma yoni yondirib, kuydirib, oshxonani oyog'ini osmondan qilsa kerak deb o'ylagan edim va hafta kunida men shokdaman. Dilbarxon g'olibliklarini bilib. Azizlar, sevimli kanaldan uzoqlashmang. Bundan keyingi ko'rsatuvlarimiz ham aynan xuddi shu tarzda qiziq bo'ladi. Hozircha esa xayrlashaman. Sog' va salomat bo'ling. Xayr. Chunki tanqid qilganmanki, yutmasam ham bo'lmasdi. Voy rahmat. Bo'talog'im, bo'talog'im. Bugungi kunim juda zo'r bo'ldi, taassurotligi boy. O'zim bunaqa qobiliyatga ega deb o'ylamagan edim. Yangi qirralarimni ochdim. Qilib ko'rmagan taomlarimni qilib ko'rdim. Kadr ortida meni qo'llab-quvvatlagan oila a'zolarimga, ota-onamga birinchi o'rinda kattakon rahmat aytaman. Baxtimga sog' bo'lishsam, men ularni juda qattiq yaxshi ko'raman.